Yana sizlarga javob. Sizlarga eng arzon varianti to'g'ri boshida bahosini aytib o'tdik. Mana joy. Tiniq sizlarga 75 millionga mana joyini sotiladi. 75 million. Mana 500 bog' qamishi, 8 qat fundament, so'killari, pol tiniq etib joy salajak qilib qo'ygan ekan. Ko'targanda da qarang, 2 metr ko'targan joyini, 2 metr. Variantda solib qo'yibdi, chiroyli etib. Lokatsiya toza aeroportda shu детсад bor, maktab bor, umuman Wi-Fi, свет, suv, водопровод hamma narsa bor bu yerda. Mana sizlarga. Tiniq 75 million. Orqa joyim 40 million. Mana 20 ga 30, 6 sotik 40 million so'm. Qo'shib sotiladi. Yana jigarlar. Joyimni ko'rdinglar. Ajoyib lokatsiya. Aloqaga chiqinglar. Pastda raqamlarga yozing. Biz aloqadamiz. Joyim joyi 6 sotik tayyor turibdi. Saveraversan прямо. So'qillar yurilib, fundamentlar ham 50 ga 60 deb, 50 ga 50, 50 ga 60 shunday balandligi. Mana tiniq fundamentlar. Bu yarilib boshqa etib yetilgan emas. Ajoyib. Mana. Tiniq variantda sizlarga. 75.